assalomu alaykum xuloldin uz youtube kanalini muxlislari yana bir bora e, 29 may sanasida bo'laydigan samarqand viloyati nirobod tumanidagi kurashimizga solimiga ta tuya ham qo'yilgan bu to'yimizni bakovli bektosh palvon bo'ladi bemalol kelaverasizl xudo xohlasa sizlarni kutib qolamiz kurash to'yida bu to'y degalari, xudo xohlasa hamma palvonimizga solimlar beramiz hech kimni xafa qilmaymiz deb aytgan xudo xohlasa bu solimlar hammasi real hech qanaqa soxta hech kimni aldab chaqirayotganimiz yo'q xudo xohlasa kelsalarmiz bemalol tomosha qilaverasizlar o'sha to'y kuni qo'yib qo'yamiz sanab sanab hammasini sanab olaverasizar shu videoda ko'rgan zotlarimiz hozir bu yerda ishchi uchta zotimiz bor toylar toylar ha bu joy olarozr yetishmaganlar hammasini a qo'yib qo'yibmiz hozir bitta bitta uchta toyi bor har bittasini narxi mana sakkiz millionlik uchalasini ham mana ko'rsatib o'tyapmiz videoda xudo xohlasa ko'ramiz palonlarni kichini qaysi palonlarga nasib ekan. biza aldamaymiz to'y chiroyli to'y qilib beramiz degan mana bahot bahot qo'chqorlar sizlarga mana shu katta katta ho'kizlarimiz hech qanday reklama emas hali bunaqa to'y bo'lmagan mana shu uchta o'kiz u yoqda ikkitasi bor yana ikkita bor-a? Bular palonlar. assalomu alaykum xiloliddin uz youtube kanalini kurash muxlislari va kurash kuzatuvchilari mana bugun xudo xohlasa samarqand viloyatini nurobod tumani ulus qishlog'idagina yigirma to'qqizinchi mayda bobi tekin kurashlbugun video qilib keldik mana sizlarga xudo xohlasa ko'ringizlar do'stlar gruppalarga tarqatingizlar iloji borcha palonlarga yetkazingizlar hamma palonlarni taklif qilyapti bu zotlarni ko'rsala agar palonlar kelmasa zotlar achib и qolib ketadi palonlarga hamma zotni bo'lib beraman deb va'da qildi shuning uchun do'stlar kelinglar e, tomosha qilinglar kurash muxlislari kurashchi palvon akalarimiz do'stlarimiz ukalarimiz kurashchilar hammasi kelsin mana shu zotlar sizlar uchun kelinglar halollab hammasini olib ketinzlar to'y qilib palonlarimizga hammasini beraman degan videoni videonikko'masdan turib har doimgidek eslatib o'tamiz bir dona layk bosib qo'llab quvvatlashlaringizni eslatib qolamiz hammalaringizga rahmat от души kurashda kurash kuni sizlarni taklif qilib qolamiz xudo xohlasa surxondaryo qashqadaryo samarqand vodiy toshkent jizzax bu xorazm buxoro hamma tarafdan palonlarimiz kelaversin hammalaringizni chorlab qolamiz kurashga kelingizlar mazza qilib tomosha qilingzlar palonlar kurashsin va solomlarni olib ketsinxiloiddin uz youtube kanalini kurash muxlislari va obunachilarimiz akalarimiz va chetda yurgan musofirdagi akalarimiz va vatandoshlarimiz o'zbekistonda jamika kuzatib boruvchi akalar va do'stlar nasib bo'lsa 29 to'qqizinchi mayga samarqand viloyati nurobod tumani ulus qishlog'ida bo'laydigan kurashimizni solomlarni bugun chiqaramiz xudo xohlasa ko'rayotganlar bo'lsa layk bosib qo'llab quvvatlab qaysi polvonu akalar tanisalaringiz hammasini shu videoni yetkazingizlar mana hammasi hozir bo'sh yeribdi otlarimiz ham chiroyli bugun salomlar qisqasi bitta bitta qilib sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz to'y degalari o'zlari tanishtiradi bugun solimlari bilan kurashga bo'layotgan ikki ming o'ninchi yilda ham juda katta kurash berilgan bu samarqand viloyati nurobod tumani ulus qishlog'ida shu ikki ming o'ninchi yildagi to'ydak qilib bu yil ham xudo xohlasa shunaqangi katta kurash qilib beryapti solimlar ham hammasi udar hech qanday reklama emas akalarimiz hozir tanishtirib o'taman mana bu yoqda ho'kizlari bor mana shu ho'kizlar ham hammasi qo'yiladi solimlari assalomu alaykum kurash muxlislari yigirma to'qqizinchi kuni bo'ladigan kirashimizga zotlarimiz hozir bu yerda ishcha uchta zotimiz bor toylar toylar ha otlar bu jyhozir yetishmagani hammasini ha ega qo'yib qo'yibmiz hozir bitta bittao ko'rsatamiz qolganlarini ho'kizlarni hammasi qo'chqorlarni hammalaringiz kelingizlar yaxshi chiroyli kirish bermoqchimiz yigirma to'qqizinchi kuni shu ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga mana shu akalarimiz bilan bog'lanasizlar so'rab lokatsiyalarni ham tashlab beramiz telegram gruppalarimizda telegram gruppamiz ham bor mana saxraть qilib qo'yibmiz kommentariyani ostida o'tib obuna bo'lib qo'yib lokatsiya bo'yicha kelaverasizlar to'yga mana hmm. toylarimiz akalar mana uchta işte toyi bor har bittasini narxi mana sakkiz millionlik toylarimiz mana o'zlaringiz ham ko'rishlaringiz mumkin hamma joyda ko'rib yuribmiz bunaqangi otlar hech qayerda hali qo'ygani yo'q lekin mana shu yigirma to'qqizda bo'ladigan kurashimizdagi toylarimiz mana baquvvat baquvvat toylar hammasi uchta i̇şte bor mana uchchalasini ham mana ko'rsatib o'tyapmiz videoda xudo xohlasa ko'ramiz polonlarn kuchini qaysi palonlarga nasib ekan mana shu toylarimiz keyin katta syurpriz solim ham bor u ham shu kurashni oxirisida qo'yiladi общий solimlar bo'yicha birdan aytib o'tib keting kurash muxlislarichi palonlar hammasi tomosha qilib o'tiribdi chetda yurganlar ham kuzatyapti mana do'stlar hozir yana ikkita to'yimiz endi hamma zotlarimiz har sachilib yotibdi m otlar hozir u yoqda uchta edi işte, bu yerda ikkita beshta bo'lyapti mana ko'rasizlar xudo xohlasa kelasizlar kuni bo'yi oqshomgacha svet yog'i bo'lsa ham kurashni beramiz deb niyat qilgan de de to'y deganlari xudo xohlasa yana keldik otlar hamma yerda tarqalib yuribdi bu yerda bitta bu yoqda mana yana ikkita bor ош to'y qo'yaydigan soni o'n ikkita bo'ldi Yana ham qo'shandolar ko'p uyda e, e, turdi, hamma joyda sochilib yopibdi hozir uyiga bitta bitta borib olyapmiz qo'ldan kelgancha sog'lia ko'rsatib o'tamiz mana bu yerda ham bitta toy mana bu yoqda ham bitta toy общий soni o'n ikkita yigirmata qo'chqorimiz bor yigirma ikkita yigirma ikkitab mana aziz endi qo'chqorlarga keldik qo'chqorlarni soni общий 22 ta. mana shu hammasi jivoy hammasi qo'ylaydigan e, qo'chqorlarimiz kurashga qo'yiladi ya'na reklama deb o'ylamangizlar biz aldamaymiz to'y degalari chiroyli to'y qilib beramiz degan mana baqot baqvat qo'chqorlar ko'rib turibsizlar hammasini palonlar shunday ekin ko'rayotgan bo'lsalaringiz hammalaringiz kelingizlar to'yga taklif qilamiz iloji boricha shu maqsad to'y egalarinikiga polvonlarni chaqirish

bu to'yda necha yo'q xudo xohlasa to'yimiz chiroyli'l o'tadi degan umiddamiz akalar ko'rib turgan bo'lsalaringiz mana shu qo'chqirlar mana yana ham ko'rsatyapmiz vaqt vaqt qo'chqirlar hammasi kelasizlar olib ketasizlar halol kurashib necha yo'q deb aytyapti to'ydailar endi navbat bundan keyin ho'kizlari qoldi e, keyin tuyalari qoldi ularni ham ko'rsatib o'tib ketamiz mana do'stlar akalar Grupa dostlar YouTube güzel tuşlar Bana iki de fazla i̇şte hukiz yapsa, bak, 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 İki de hook kızımız. Bazı yana bittı i̇şte işte var. kız oldu. Hook kızlar kuru yapsa. bak İki tanesi yana başka ceydi. Abi sağ ne işte kızlar? kız var. Bazı bir yerde işte var. Mana işte huk kızımız şu yerde bazı. Yani iki tasi başka ceydi. Yürüttüm ana. kızlarım kuru yapsa. Kendi reklam olmaz. aka o'zingiz ham birona deb beraing hech qanday reklama emas to'g'rimi a bor bo'lgan narsa bor narsa bular xudo xolosa. xohlasa alab ch bo'lgan narsa mana yana ho'kizimiz mana ikkita боевой ho'kizlarmiz mana ko'ryapsizlar videoda kelaverasiz общий soni 5 ta, to'g'rimit besta tuyalarimiz nechtaikkita tuya bor ikkita tuya bor bo'ldi hozir shuni ham ko'rsatamiz keyin videoga to'xtatamiz keyin guruhlarga tarqatib qo'yasizlar hammasini ot oo'n ikkita ot bor aha ha o'n ikkita otlari bor ekan ekanbehto'kiz r beshta ho'kiz katta ho'kizlar yigirma ikkita yigirma ikkita qo'chqori bor yigirma ikkita qo'chqor bor u sal to'yxonaniki u o'shandabo'shanda to'yxonaniki zotlari общий puli boya to'y egasi aytdi bu o'zlaringiz bir yuz yigirma million so'm puli bor ekan kurashni o'ziga solimi